Taylandning muavin bosh ministri 48 Uyg'urning masalasida xalqaro kishilik huquq prinsipiga amal qilganligini bildirgan. Taylandning Davlat nomli xabar to'rining 30 yanvardagi xabarida aytilishicha, Taylandning muavin bosh ministri ham davlat mudofaa ministri Phumtham Wechayachcha Tayland hukumatining 2013-yildan buyon tutib turilayotgan 48 Uyg'ur musofirning ishlarini bir taraf qilishda xalqaro kishilik huquq nizomiga amal qilganligini, shundaqdimi ular Taylandga qonunsiz kirgan ekan, davlat qonuni bo'yicha bir taraf qilganligini bildirgan. U yana o'tgan 10 yilda hech qanday Uyg'urni Xitoyga qaytarmaganligini aytgan. Phumtham Wechayachcha bu Uyg'urlarning masalasini hal qilish uchun Taylandning igilik huquq qonuni, kishilik huquq qonuni va xalqaro qonun kelishimlariga asosan bir loyiha tuzganligini bildirgan. U eng muhimi xalqaro qonunga rioya qilish va kishilik huquq masalasini o'ylashdir. Andish qilmanglar, Tayland hukumati hech kimni xatarlik joyga qaytarmaslik prinsipiga davomli amal qildi degan. 29-yanvar Tayland Kengash palatasi kishilik huquq komiteti Phumtham Wechayachcha bilan ko'rishib, 48 Uyg'urning masalasi to'g'riliq hukumat planini anglaydiganligini bildirgan edi. Xitoyga qaytarilish xavfiga duch kelgan mazkur Uyg'urlarning ahvoli yaqindan buyon g'arb davlatlari va xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining andishisini qo'zg'agan. 17-yanvar kishilik huquqni kuzatish tashkiloti bayonot berib, Tayland hukumatini 48 Uyg'ur musofirni Xitoyga qaytarmaslikka chaqirib, agar ular Xitoyga qaytarilsa, uzun muddatli qamoq jazosi, tan jazosi va o'ldirilish xavfiga uchraydiganligi to'g'riliq ogohlantirgan.